Akalar, qarang, shunaqa zavodlarni Boshi zavod. Akalar, mana Hershey zavodini o'ziga keldim bugun. Haqiqiy Hershey zavodini история muzeyiga keldim. Hershey shokoladi bilasan nechta bosqichdan o'tishini? Oddiy shokolad emasda bu, haqiqiy shokolad fabrikasida. Bu yerda shokoladlarni 1-2 kunda emas, aniq texnologiya bilan tayyorlanadi. Kakaosi alohida, shakari alohida, suti alohida tekshiruvdan o'tadi. Harorat, namlik, hatto havo bosimi ham o'zini tekshiruvi bor. Bu haqiqiy bitta katta bir shahar, parki ham, hamma narsasi shu yerdada. Akalar, qarang, shunaqa zavodlarni Boshi zavod. Bormi zavodmi, zavod yurib, basharangga zavodmi, zavod yuraverib. Qo'rqadigan nima? Ot plosmali ekansan, to'lkalaga yozishni bilasan, zavodmi, zavod aylanib yurishni bilasan. Yuk qilib ber, yuk qolaringda qolgan umringiz dal zavodmi, zavod yurishni bilasan. Ey, zavodingga ham, o'zingga ham dal jinni qanday yuk ber pida. Ey, og'zingga zavod jinnisi, shikolat jinnisi, dal xolisam o'zim shikolat qilib beraman hozir senga. Ey, pid.